Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, dehqonlar, bobonlar. Uzr so'rayman, ancha yo'q bo'lib ketdik videolar qilmasdan. Xudo xolasa, endi bundan keyin asta-asta chiqaramiz videolarni. Ish ko'payib ketganligi sababli dehqonning ishi yozda bo'ladi. Sizlarga bir narsa haqida ozgina obzor qilmoqchiman. Buni to'liq videosini yaqin kunlarda sizlarga to'liq chiqarib ko'rsataman. Mana ko'rib turganingiz bodring. Aytib qo'ydim-ku nimaligini. Xo'p, qayerda bodringi, qanaqa bodringligi haqida keyinroq ma'lumotlarda aytib o'tamiz. Demak, 9 oy davomida tayyor bo'ladigan mana shu hosilni sizlarga ozgina ko'rsatib o'taman. Kim nomini bilsa yozib qo'yadi. Bu kabachok yoki idish yuvadigan qovoq emas. Ularga aralashtirmanglar. Xo'p, demak, hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana Tursunzoda Riga shahrida bu video. Buni yetishtirgan dehqon ham o'zimizning qishloqdan bo'ladi. Xudo xolasa dehqon akamiz bilan hammasi haqida to'liq ma'lumot beramiz. Yanvar oyidan beri qanday ekilishlardan boshlab video qilib kelyapman. Materiallar yig'ib qo'yganman. Hammasini bitta qilamiz, xudo xolasa sizlarga taqdim etamiz. Ko'ramiz, demak. Mana hozir tayyor bo'lgan holat. Yaqinroqdan ko'rishlaringiz mumkin. Buni qanday yeyiladi to'g'risi bilmayman, lekin men salyonnisini yeganman. Salyonni qilinsa juda ham zo'r narsa bo'ladi bu salyonniga. Xo'p, mana. Ne bo'ladi, ko'ryapsizmi? Dehqonni sabriga, mehnatiga, toqatiga qoyil qolasiz. 9 oy har kuni xabar oladi. Bu yerdan har kuni qaraydi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Xudo xolasa tez kunlarda shuni to'liq videosini chiqaramiz sizlar uchun. Kanalga like bosamiz, yangilar podpisatsiya qilamiz. Salomat bo'linglar. Demak do'stlar, buni shuncha gapirgandan to'g'risi juda havasim kelib ketyapti. Bittasini tishlab ko'ramiz. Qanday ekan? Bismillah. Buni kesib ko'rish kerak. Tishlabmas, kesish kerak menimcha. Bahordagi yangi chiqqan maysa o'tdi. Hidi kelar ekan bundan. Tishlab ko'raylik, pichoqni qayerdan topaman. Ta'mi turpga o'xshab ketadi, turpni ta'miga o'xshaydi. Yana bilmayman. Karamni ham ta'miga o'xshab ketadimi?